Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, sizlar bilan har doimgidek Texno Xabar kanali. Xo'sh do'stlar, bugungi videorolikimizda ham unboxing yo'nalishiga oid videorolik bo'ladi. Bugungi videorolikimizda ko'rib turganingizdek, yangi monitor kelgan bizga. Xo'sh do'stlar, bugungi videorolikimizda ko'rib turganingizdek, yangi monitor oldim men. Ushbu monitor sizlar bilan bugun raspakovka qilamiz, ya'ni unboxing qilamiz do'stlar va mana bu bizning eski monitor bilan xayrlashamiz do'stlar. Yana bir gap, kompyuterimizning ichidagi qurilmalarni ham yangilaganman, ya'ni ichki konfiguratsiyasini ham yangiladim. Bu haqida video qilayotmadim do'stlar, chunki shart emas deb o'yladim. Va mana bu ko'rib turganingizdek, bugungi videomiz qahramoni ushbu monitorimizda bo'ladi. Hozir sizlar bilan birgalikda mana shu monitorni ochib, ichidagi bor konfiguratsiyasi qanday monitor, xullas qisqacha qilib aytganda batafsil videorolikimiz orqali bilib olishingiz mumkin. Qani do'stlar, tayyor bo'lsangiz, video ustida chiqadigan bir dona like tugmas hamda kanalimizga obuna bo'lib, uni yonidagi qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Tayyor bo'lsangiz, biz videorolikimizni boshladik do'stlar. Xo'sh do'stlar, tayyor bo'lsanglar, biz videorolikimizni boshladik. Ko'rib turganingizdek, monitorimiz shunaqa holatda turibdi. Hozir uni biz mana bu yerini kesib ochib olamiz. Xo'sh do'stlar, tayyor bo'lsanglar, biz videorolikimizni boshladik. Ko'rib turganingizdek, mana bunaqangi joy bo'lar ekan monitorimizni. Hozir buni sizlar bilan birgalikda ochib olamiz. Hoba, buni ochib oldik do'stlar. Endi monitorimizni ikki yon qismini ochib olamiz do'stlar, sekinlik bilan. Hoba. Ochamiz do'stlar. Xo'sh do'stlar, mana buni yon qismini ochib olamiz birinchi. Turganlaringdek ochib sekin ham ochamiz do'stlar. Mana ichi ochildi уже. Bu yerda nimalar bor? Birinchi o'rinda ko'rib turganimizdek HDMI shunaqa kabeli bor ekan do'stlar. Va mana bunaqangi qo'llanma kitobchasi bor ekan do'stlar buni. Ya'ni yo'riqnomasi deydimi, shunaqa narsasi bor ekan. Va bu yerda do'stlar, zaryad chiki bor ekan, ya'ni monitorimizni uradigan zaryadchimiz bor ekan. U vaqti zo'r chiqadigan ekan. Do'stlar, zaryadchiga ham telefonlarnikiga o'xshar ekan. Shunaqa zaryadchigimiz bor ekan bu yerda va monitorimizni o'zini o'zi sekin olamiz do'stlar. Oba. Ko'rishimiz ham mumkin. Qopqamizni ichida bo'sh. Anaqangi monitorimizni stoyaga bo'lsa kerak do'stlar, bu orqasiga turadigan joyi. Bo'sh, stoyaga bor ekan. Davom etamiz. Va mana bu yerda ko'rib turganimizdek podstavkasi bor ekan do'stlar buni. Ya'ni o'sha ustuni deydimi, ushlab turguchi. O'shansi bor ekan do'stlar. Hozir endi monitorni olamiz do'stlar. Birinchi hozir bitta qo'lda bo'lgan uchun uzrli bo'lib qoldi. Hozir monitorni sekin chiqarib olib, sizlarga keyin qolgan davomini ham ko'rsatib o'taman do'stlar. Xo'sh do'stlar, mana monitorimizni ko'rishingiz mumkin. Sekin olib oldik. Buni ham va monitorimizni o'z do'stlar. Sekin ochib olamiz. Ikkita qo'lda hozir chapa qo'lib sizlarga ko'rsataman do'stlar, teskari qilib olgandan so'ng. Xo'sh do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Monitorimizni sekin sizlarga orqasini ko'rsatay birinchi. Ot mana do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Orqasi ham juda ham chiroyli. Portlar hozir buni sekin ochamiz do'stlar endi. Monitorimizni. Oba. Mana do'stlar, bizni monitor. Monitorchik do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Huawei, hashi zo'r monitor do'stlar. Bezramchni deydimi, shunaqa monitor bu. Sizlar bilan orqa qismini ko'rsatib o'taman, ya'ni monitorimizning orqa qismini. Xo'sh, mana do'stlar, monitorimizning orqa qismi. Bizda quyidagicha portlar mavjud. Har doimgidek D-sub portimiz HDMI hamda kabel uchun joy ekan do'stlar. Endi hozir sizlar bilan birgalikda birinchi o'rinda monitorimizni bunga qotirib olamiz, ya'ni
Mana bu orqa qismini hozir qo'yib olamiz do'stlar. Mana bu qismini qo'yib olamiz do'stlar birinchi o'rinda. Buni sekinlik bilan ochamiz do'stlar. Oba. Xo'sh mana do'stlar. Yurini ochdik. Endi mana bu yurini ham ochamiz sekin. Mana do'stlar. Xo'sh. Mana bu yurlar ham juda ham izolyatsiya qilingan ekan do'stlar. Izolator degan izolyatsiya. Isolation, isolation qilingan ekan do'stlar. Tartibsiz ham ochib tashlasam bo'lardi do'stlar, lekin mana shunday qilmadim. Chiroyligini qilib ochishni xohladim. Akkuratni deydim, tipa shunaqaroq qilib ochamiz do'stlar buni. Uch qayriga shikast yetkazmasdan. Oba, vau do'stlar. Mana sizlarga monitorni istagi. Buni do'stlar mana bu yerda ikkita qismi bo'lar ekan, mana bunaqa sherga tiqib. Oba. Ha, tagida zamok bor ekan do'stlar buni. Tipa pastga o'tadi bu adashmasam. Qo'l izi qolyapti do'stlar endi. Hali yangi narsa, o'shaning uchun e'tibor bermaysizlar bunga. Xo'sh, buni qo'yib oldik. Endi navbat mana bunga. Ya'ni monitorimizni eng tagidagi ustuni do'stlar. Ushlab turguchi deydimi? Tipa shunaqa narsasi. Oho, vashe zo'r do'stlar. Tipa matvi nimadan tayyorlangan. Hidiga mas bo'lasizlar do'stlar. Mana hozir qo'lingizlar qurib ketyapti to'g'ri, hali yangi narsa. Bay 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 deb o'rin keladi. Buni tagini qo'yib olamiz do'stlar. Tagini qo'yishimiz do'stlar, mana tagidan naqa o'zini joyi bo'lar ekan, maxsus. Sizlarga ko'rsataman. Mana do'stlar, buni tagida mana bunaqangi joyi bo'lar ekan, vot mana. O'sha boltchikni ushlaydigan joyi va mana ko'rishinglar mumkin, mana shu tagi qismi kirib, tagidan buriladi do'stlar bu. Adashmasam, mana bunga mana bunaqangi tartibda boradi. Sekin buni suramiz do'stlar, hozir. Bitta qo'lda qiyin bo'layapti, to'g'risi. Oba. Tushdi do'stlar, endi buni sekinlik bilan mana bu buragichini ushlab buraymiz do'stlar. Oba. Yaxshilab qotiramiz do'stlar, yechilib ketmasligi uchun. O'rta bo'ldi do'stlar, buni bunday qayirib qo'yamiz yon tarafiga. Va bo'ldi do'stlar, endi buni hozir tikka qilamiz, ya'ni tik holatga keltirib olamiz. Xo'sh do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin bizani monitorimizni. Juda ham zo'r, mana bu yon qismlarini aytmasam bo'ladi, juda ham zo'r ishlangan do'stlar. Endi hozir buni kompyuterimizga o'rnatamiz, ya'ni yangi ish stolimizga olib qo'yamiz do'stlar. Xo'sh do'stlar, yana bir narsani ko'rsatib o'tay sizlarga. Kabellarni ko'rsatmadingizki deb o'ylashinglar mumkin. O'shaning uchun kabellarni ham sizlar bilan birgalikda ko'rib o'taylik dedim. Ko'rsatib o'tay do'stlarga dedim. Xo'sh, mana do'stlar, ko'rishimiz mumkin. Bu HDMI deydimi? Shunaqa. Kabellar do'stlar, HDMI deydi. Hamma har xil deydi do'stlar. HDMI degan kabelimiz do'stlar bu. O'sha monitorni o'zini komplektatsiyasidan chiqadigan kabel. Xo'sh do'stlar, vot mana. Ko'rishimiz mumkin. HDMI kabelimiz do'stlar. Mana bu yerda yozilgan mana. Bu video tasvirini chiqarib berishga kerak bo'ladigan kabel va bizaga eng kerakli bo'lgan kabellardan biri zaryadchigimiz, ya'ni o'zini blok pitaniyasi do'stlar, zaryadchigidan mavzur. Blok pitaniyamiz do'stlar, mana ko'rishinglar mumkin, quyidagicha konfiguratsiyaga ega ushbu blok pitaniyamiz. Manaki, necha volt, necha vatt ishlashi, xullas batafsil mana shu yerda ko'rsatilgan do'stlar. Faqat mana bu boshqacha troynik ekan, tipa anaqa narsa bilan buni ishlatsanglar bo'ladi, atak o'zini ulolmaysizlar. Mana bunaqangi periodniklar chiqqan hozir. Ulaysizlarda do'stlar, vot mana. Shunday qilib, buni keyin to'pga ulaverasizlar. Qisqacha qilib aytganda, mana shu narsa kerak bo'lar ekan do'stlar bunga.
Siz bunu ishga tushira olmaysizlar. Xo'sh do'stlar, tayyor bo'lsangizlar bizga videorolikimiz davom etadi. Hozir endi biz sizlar bilan birgalikda monitorni ko'rishni boshlaymiz. Xo'sh do'stlar, tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Вот mana do'stlar, bizani monitorimizni ko'rishingiz mumkin. Bizning Huawei monitorimiz 24 dyumli. Xo'sh, do'stlar, yoqamiz buni. Huawei. Вот mana do'stlar, monitorchi vashi zo'r, HDMI'da ishlayapti hozir. Hozirgi vaqtda do'stlar. Xo'sh do'stlar, davay buni tekshirib ko'ramiz hozir. Birinchi o'rinda, ya'ni качествосини дейдими? Xo'sh do'stlar, hozir YouTube orqali biz video tasvirini ko'rishimiz mumkin. Sizlar bilan birgalikda hozir 8K videolarni tekshirib ko'ramiz birinchi o'rinda do'stlar. Xo'sh, вот mana. Buni mana bu formatga qo'yamiz. Eng oxirgisiga do'stlar. Xo'sh do'stlar, bizda internet juda ham rasvoydi. Bu narsani hisobga olib o'tirmaysizlar. Xo'sh, mana 8K videomiz do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Xo'sh, mana do'stlar, kachestvoni ko'rishingiz mumkin, juda ham bomba do'stlar. Yuborgin keladi video. Hozir mana sizlarga tekshirib ko'rsataman yana bir bor. Xo'sh, mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin monitorimizdagi tasvirlarni. Vashi udar, uni bu tarafdan qarasangiz ko'rinadi do'stlar. Deydi, har tomonlama tasvirni ko'rsa bo'ladi, вот mana. Tepagi qismidan ham ko'rsa bo'ladi do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Va mana bu yon qismidan ham do'stlar, bemalol mana. Ko'rsangiz bo'ladi do'stlar. Har tomonlama ultra HD kachestvo bor do'stlar bunda. Mana ko'rishingiz mumkin do'stlar, vashi. Kachestvo ham yig'lab olgan do'stlar, faqat biz internetimiz xafaroq endi. Aytib o'tirmaysizlar mana. Bijir-bijir bo'layotgan, yo'q, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, videoda unaqa narsa yo'q. Вот mana do'stlar. Ko'rib turganingizdek, nima deydi? Kachestvo juda ham zo'r, internet juda ham rasvo bizda, o'shaning uchun salomlaganga qotishlar bo'lyapti do'stlar. Shunaqa gaplar do'stlar, bizani bugungi videorolikimiz mana shulardan iborat edi. Yangi monitorlar bizga muborak bo'lsin deydimi do'stlar? Shunaqangi tartibda tabriklab qo'yasizlar. Tabriklaringizni o'sha kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Xo'sh do'stlar, shuning bilan bugungi videorolikimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Agarda videorolikimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, har doimgidek videomizga bir dona like tugmasini bosib hamda kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom etinglar do'stlar. Albatta, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Nasib do'stlar, hali yana keyingi videorolikimiz nasib mana buni oldidagi 3 ta kulerni qo'yish bo'ladi. Sizlar bilan har doimgidek Texno xabar kanali bo'ldi do'stlar. Xo'sh do'stlar, kimgadir kompyuter kerak bo'lsa, opisaniyaga o'tib bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana videosida chiqadigan Shoh officialga yozsanglar do'stlar, Telegram orqali qanaqangi kompyuter qurilmalar kerak bo'lsa, bemalol yozasizlar. Sizlar uchun alohida kompyuter terib beramiz va upgrade videosini mana shu kanalimiz orqali ko'rishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Texno xabar kanali bo'ldi do'stlarim. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Omonlikda ko'rishguncha xayr do'stlar.